Xojonali ishlatishiga качество lari yaxshi bo'lgan постель lardan ko'rsanglar degan mijozlarimizni ko'ringlar. Bu video sizlar uchun. Sizlarni o'ylagan holda Yaprak Home Samarqand Darvoza filiallarimizga shunaqangi ranglari сочный, нежный bo'lgan постель larimizni sotuvga olib kelib qo'ydik. Bularimizni ichki qismlarini ko'rib bitta baho beringlar. Качество lari juda ham yaxshi. Aytganimcha bor, o'rtoqlar. Bemalol kelib, ko'rib xarid qilib olsanglar bo'ladi. Qaranglar, ekran yetkazib bera olmayapti sizlarga. Juda ham mayin, badanga yoqimli, xojonlarimiz badanga juda ham yoqadi. Qaranglar, mana ichki qismlariga фисташка rang kombinatsiya qilingan. Xohlasanglar bunaqa rangga, xohlasanglar naryoqda juda ko'p ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Mana MM brend bo'ladi. Упаковка lari ham o'ziga yarasha juda chiroyli. Sovg'alarga berib yuborishga аккуратный qilib ishlangan, o'rtoqlar. Bu yoqda har xil ranglardan olib kelib qo'yganmiz. Mana bahorga munosib shu ranglardan olib olsanglar bo'ladi, o'rtoqlar. Bemalol kelib xaridlarni amalga oshirib olsanglar bo'ladi. Narxini so'ragan mijozlarimizni o'zi 500 ming so'm sotganmiz, endilikda скидка narxlarda 455 ming so'mdan qo'yib yubordik bularimizni, o'rtoqlar. Bemalol kelib xaridlarni amalga oshirib ketsanglar bo'ladi yokida доставка xizmatimizdan foydalansanglar ham bo'ladi.